Goh eslasam eslagudek yoshligim bor. Mana qara, chaqirishga chaqirib qo'yding bizani. O'zi ovqat qilishni bilasanmi? Hey, mani qo'limdan hali ovqat yemabsanlar, bu dunyoga kelmabsanlar. Ay, 20 hafta pishiraman, ungacha simsi chaqib turlaring. Og'ayni, yordam pordam kerak emasmi? Bu narsangni artib yuboraymi? Sanlar mehmonsanlar. Giyohni o'zini esib tashla. Sal dasturxonga qaralaring, ollaring, ol, olib o'tirlaring. Ha, san nechimsan? Xotining bilan urushib keldingmi deyman. Ko'p gapirma. Ovqatingni qil san. Pisharmi kesh qilib? Pishadi, ne pishmaydi? Hozir bopliyman. Boringga shukur do'st borliging.